Qarasizmi, plastik ko'rsating? Plastik. Boshlanani zanimalar bor ekan, o'tib ketgan. Yaqinni ko'radimi? Mana anaqasi kitanchasini ko'rsatdim, o'xshamasiz. Bu qonun iltimosidan qonun talablarimizga bo'ysun. Mana bizni haydovchi ushlagan hamma narsani siz yuruvchimisiz? Qidiruv nimaga shoxsan? Muddatga qarzdorlisiz. Qur'onni tamam, Rahmat. Oxirgi yo'l harakat qoidalari kitob. Endi o'rganib qo'yaman. Orqasida mana shaxsan buni yozgan insonlar bor. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i tomonidan yozilgan. Yangi tartibda qo'llanish va boshqalar tomonidan yozilgan kitob. Qoidani yengisi ichida masalalar, yaxshi kerak narsalar bor. Shuning uchun bu ham sizga sovg'a. Endi nima deydi? Yaqinda o'zim boshlayman. Maqsadimiz sizni kayfiyatingizni yanada ko'tarish. Sizni kayfiyatingiz kecha boshlagan bu kayfiyat har doim sizni maydonda yaxshi ko'rsatadi.